Братца. Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Короче, mashinamni полный бак qilmayotgandimda. Shunga juda qolib ketayotgandim yo'lda. Короче, bilamanda, baribir yonimda umuman do'stim yo'qligini sezib turamanda baribir. Ko'p joylarga boraman, там ko'p qizlar bilan o'tiraman, u yoq bu yoq. Baribir sezamanda. Hammasini chichib qo'ygan bu borda ham, bilasizlar, почти hammasini. Nimadir yo pul uchun sotib ketadi, yo oddiy misol bitta заведение uchun sotib ketadi, bitta hotel uchun sotib ketadigan qizlarlar keyin o'zlarini nima bilan solishtiradi: nimaga mana shu Niginada olinadi, bizada hayotimiz to'g'ri kelmaydi, u yoq bu yoq deb. Man kimdir pulsiz qolganda pul tashlab ketmayman, og'ir kunda tashlab ketmayman, bitta o'g'il bola uchun chopmayman de ayol zotini. Ko'p man поступка lar qilmaymanda. Ular o'zlari bilan mani bir solishtirib ko'rsa, ha, man mana shu yerda.